Tengle o'tmish chog'ini, bu vatan tuprog'ini, ona yurtning bog'ini o'rgimchaklar taladi, arilar qurdi uya, vatanni egalladi, beshafqat korrupsiya. Apalakat ishla bo'l, kompyuter bo'lmay bo'l. Zamon rivojlangan bo'lsaydi, zo'r protsessor olsaydim, shunday qurol yasardim korrupsiyaga qarshi. Yenasini ko'rardi. Hozirgisi ham yaxshi. Faqat ishlasa bo'ldi. Obbo, yana qotib qoldi. Obbo, nimaga tutayapti? Xo'sh, jarayon ketyapti. Bo'l tez endi ulangin. Hali sen muchirangan, meni yo'q qilmoq uchun. Korrupsiya, o qarri kuchuk. Parazit, tamom bo'lding oshna. Qani dastur, ishni boshla. Ishlamayapti protsessor. Kuning bitti, professor. Aha, ot, davay o'ldir. Oxirga yetib keldi. Bo'l, qotmasang-chi endi. Kompyuter bo'lmay o'la. Bobomdan qolgan daxmaza. Navbat dotaga. Xat kelibdi-yu pochtaga. Vasiyatim barchaga. Ayniqsa sen g'alchaga. Bobo? Shu kompyuterda oldin ixtirolar qilardi. Bir kun senga qolishini bilardim. Kompyuterni ham toza o'yinxona qilarding. Buncha beg'am bo'lmading. Düşman hali olmagan. Najot ta'limni bilmagan. Najot ta'lim? Nima ekan u, bilmadim. Yo'q qilmasdan dushmanni, korrupsiya deganni, beg'am nafasing harom. Shuni unutma, bolam. Bobo, nima qildingiz? Umr, yoshlik, essiz. Nega senday ilimsiz? O'tyapti hozir yoshlar. O'yin o'ynashlar yetar. Jamadoningni ko'tar. Bugun zamona ilg'or, o'rgan, hammasi tayyor. Grafika, IT bor. Har narsani payti bor. Hozir payti batkirdor. Ana, najot ta'limga bor. Ishimni davom ettir. Salohiyatingni o'stir. Buning bitti, professor. Korrupsiya qarri kuchuk. Yetmadi senga kuchim. Zamon zaiflik qildi. Orzularimni endi sen ettirasan davom. Najot ta'lim. Vasiyat tamom. Bobong yashagan zamon qoloq edi, bataman. Ko'p illatlarga qarshi yolg'iz kurashdi ancha. So'ng tushundi nihoyat. Yolg'izlik mag'lubiyat. Neki illat qusur bor, faqat bitta usul bor. Monopoliya, qoloqlik, pora bariga bitta chora. Ma'naviyat va ta'lim najot shundadir, tamom. Befarqlik, befahmlik vatanni qutqarmaydi. Yosh avlodning eng mardi, anglab ustuvor farzin ilm olar avvalo. Bo'lar dardiga davo ona yurtning, vatanning. Ilm yuksalgan sayin inson yuksalar tayin. Yuksalgaydir vatan. İlming bormi, betayin? Professor atayin, seni bizga yuborgan. O'tmishdan turib bilgan odam bo'lmasliging. Endi ilmu fazlingni shu yerda o'stiramiz. Tanla grafik dizayn, dasturlash va veb dizayn. Motion design, marketing, foundation davoqi, online platformamiz. 80% talabamiz ega bo'lar o'z o'rniga kompaniyalarning zo'rida. Yana nima kerak, bolam? Bir yillik kurs va tamom. Ilm senda, bataman. O'qi, aytini o'rgan. Yo'lingni top shu yerda. Otto yo bir yilda kasb ega bo'lasan. Ishing bo'ladi, yog'liq. Turma, garang buzodik. Bu yog' o'zingga bog'liq. Toki bor tanda sog'liq va yoshlikning shiddati. O'zni ilmga bag'ishla. Terla, ustingda ishla. Bugun kallani ishla. So'ng ilm senga ishlar. Toki ay qora ishda ishlar. O'zbekdek ulug' millat. Urchi boradi illat, ilm sustlashgan joyda. Jamiyatga koni foyda, ma'naviyatli avlodning qoidasi shu hayotning. Ilmli inson yuksalar. O Mahmadona ukalar, o'lsang orzuing ushalar. Korrupsiya, o qarri kuchuk. Yetmaydi bizga kuching. Endi boshqacha hammasi. Yangi davr tarbiyasi. Biz ilmning armiyasi. Davring o'tdi, qari. Ha, urug'ing qursin sani. Eng yaxshi investitsiya ta'limga sarflangan. Najot boshqa yerda emas, najot chet ellarda emas. Qora mehnat najot emas. Najot faqat ta'limda. Kelajak o'z qo'lingda. Najot faqat ta'limda. Ilm ol, najot ta'limda. Tinglang so'nggi xulosa. Madorai murosa lozimdir ilm bilan. Ma'rifat ta'lim.
Kurashib yashamoq farzdir, zalolat, zulm bilan. Ilmga esh bo'lsin yoshlar va kunlarning birida yangi qon oqa boshlar. Vatanning tomiri.